Assalomu alaykum aziz ustozlar. Men Bayariq tumani 6-yil maktabining boshlang'ich sinf o'quvchisi Furolosh Qodirovman. Men sizga bugun yangi metodim 5 tashabbus metodini ko'rsatib bermoqchiman. Tezkor savollar yuzasidan. Bu metodni ko'proq mustahkamlash darslarida amalga oshirish mumkin. Demak, 5 ta o'quvchini doskaga chiqarib, har biriga 5 tadan tezkor savol berasiz. Va o'sha 5 ta savolga bola 5 o'g'iga ham javob bersa, mana shunday kartochkalarni yopishtirib chiqasiz. Demak, birinchi bola 5 ta savolga aniq javob berdi, 5 ball. Ikkinchi bolachi sizga javob beryaptimi? Yopishtirib ketaverasiz kartochkalarni. Uchinchi bola sizga javob beryaptimi? Demak, uni ham nechta savolga javob bersa, yopishtirasiz kartochkalarni. To'rtinchi bola ham shunday davom etadi va beshinchi bola ham savollarga aniq lo'nda javob bersa, kartochkalar yopishtirib ketadi. Xulosa qilib aytganda, har bir bola o'zini balini to'playdi. Demak, birinchi o'quvchi bola 5 ta savolga, tezkor savolga javob bersa 5, ikkinchisi ham 5 taga javob bersa 5 yoki 4 yoki 3 ta. U bolaning dunyo qarashiga, bolaning mantiqiy savollarga javob berishiga bog'liq. E'tiborlaringiz uchun rahmat.